Yeah. Yeah. Ko'k rangli ko'ldan nima foyda, agar yoningda yaxshi yor bo'lmasa? Suvlari achchiq, baliq kam bo'lsa, qirg'og'i sayoz to'r bo'lsa. Ko'k osmondan nima foyda, unda quyosh kulib turmasa, oppoq bulutlar paxtadek suzib yurmasa? Baland tog'dan nima foyda, agar unda oppoq qor bo'lmasa, shildirab oqqan tog' suvidan zavq olib ichmasang? Mevali daraxtdan nima foyda, yozda mevasini tatmasang, ishdan charchab kelib soyasida dam olmasang? Yorug' kundan nima foyda, uyingda tong otmasa? Bu hayotda qiziq nima, agar sho'xlik, quvonch bo'lmasa? Boylikdan nima foyda, ortingda avlod qolmasa, tunda uyqu bermaydigan bolaning qo'lini tutmasang? Er yigitdan nima foyda, qo'liga qurol olmasa, elini, yurtini, yaqinlarini dushmandan himoya qilmasa? Otali o'g'ildan nima foyda, dono so'zga quloq solmasa, ichkilik ichib mast bo'lib, kattalardan o'rnak olmasa? Qarindoshdan nima foyda, birligi bo'lmasa, issiqda birga isinib, sovuqda birga bo'lmasa? Yaqinlardan nima foyda, hasad qilib ko'rolmasa, bu dunyo yolg'on ekanini hayotda anglamasa? Ko'p do'stdan nima foyda, dardingni sezmasa, haqiqatni birga izlab, qiyinchilikka bardosh bermasa? Yoshlikdan nima foyda, yonib yashamasang, o'yli tunlarda sayr qilib, sevgi zavqini totmasang? Qarilikdan nima foyda, qarib ham huzur ko'rmasang, boqqan farzandlaring qarzingni qaytarmasa? Chiroyli qizdan nima foyda, agar pul ortidan yurib, or nomusini sotib yuborsa? Yaxshi yordan nima foyda, uy ishiga befarq bo'lsa, do'st kelganda hurmat qilib, joy tayyorlamasa? Ko'p bilishdan nima foyda, bilganingni ichingda saqlasang, yoshlarni yig'ib o'rgatmasang? Aqldan nima foyda, eshitadigan odam bo'lmasa, bilimdan chiqqan so'z yurakka yetib bormasa? Oxirida aytarim shuki, inson, agar maqsadingga yetmasang, yomon yo'lga kirib ketsang, nasihatga quloq solmay, o'zim bilaman desang, bu hayotdan nima foyda, agar xalqing